Айфоны, ё-моё. Видите, только я бич с обычным Самый 17. Бедный. Самый бедный, я с Друзья, обычной 17. друзья, у нас есть АППП. Отправляйте ему деньги, пожалуйста, чтобы он купил программа, как она называется? ОЭП, Да, ОЭП, ОЭП. А ты там есть, кстати? И вот еще нету, не создали. Тогда Нищеброд. На мой счет отправляйте, я переведу ему. Если 1000 долларов соберем, на мой счет, я ему отдам. Кто может? Помогите. Вот смотрите, у Адилхона 17, у Камиля Карате 17 Pro Max. Он настолько этот крутой, что он даже не знает, что это тоже 17. Все скачаем программу. Постоянно забываю ОЭП название. приложение. ОЭП вот этот момент ты скажи, остальные я скажу. ОЭП приложение. Отправляйте деньги на мой счет. Если соберем 1000 долларов, я отдаю бедному султану, чтобы он купил себе iPhone 17. Неужели вот столько болельщики, миллионы, миллионы болельщики, не можем ему купить один iPhone 17? Друзья, это стыдно будет. Короче, бой imdan keyin savol beryapti Sula menga. O app, yangi приложение miz haqida nima deysan, deyapti. Keyin men qolganlarga rahmat deb ketsam. Tushunmasam ham kulib yotibman. Nimaligida o'sha kuni birinchi marta reklama bo'ldida. Keyin bilsak, u bizni поддержка qiladigan, полный o'sha donat qiladigan, тем более boshqa, misol, hech qaysi ligada ko'rmaganman. Qarasam, haqiqatda grafikalari zo'r, полный ko'rsatkichlar, statistikalar, короче, kirib Сколько деньги отправляли люди, все показывает. А у меня, по-моему, если не ошибаюсь, где-то 100 долларов я уже заработал. Ну, маловато, но нормально. Мы еще не стартанули, не газанули. Да. Как говорится, Аллах дает, жена забирает. Еще такой момент. Можно сказать, что если вы мне сейчас на Октагон 87, на БМФ там 1000 долларов или 5000 долларов соберем, я что-то сделаю в бою. Даже так можно. Я только что тебе что сказал? Сказал, уважаемые друзья, Нет, ты про телефон, а я имею в бою. Если вы мне сейчас 5000 долларов сделаете, я начну бой с сальто. Друзья, если до моего боя отправите 5000 долларов, я такой три раза сальто выкручусь. И вот это 5000 пачку вот так, настоящие деньги вот раздам людям, я вам обещаю. Давайте до 27 числа, если соберем, ладно, давайте, 5000, если больше соберем, я все равно отдам султану 1000 долларов оттуда. Не, это всего 2500 человек по 2 доллара скинут. За нами следят миллионы, Прикинь, миллионы. прикинь, Если миллион прикинь. Человек хотя бы по 1 рублю отправит, это Миллион рублей. миллион рублей, Он считал. друзья. Xullas, o'rtoqlar, можно App Storega kirib, shundoq bu yoqdan поиск dan Meni top, meni. App deb qidirsak, App. App. Open. Mana open. Заходите. Находите потом Камиля. Вот, смотрите. Ищем, вот так листаем. Если там Адилхон Камолов, пропускаем. Пропускаем. А что? Aldayapti, aldayapti, o'tkazib yubormanglar. Все деньги Камилю, говорит. Где я? Sen yo'qsan. E, to'xta, sen ham yo'qsan. Yo, men borman, topdim o'zimni. Девушки, помогите. Поиск, поиск. Так, Камаридин так. Хасанов тебя зовут. Да. Qamariddin. Ye. Е, облом. Ye, bu qaytib oldim, bo'ldi, всё. Ай, облом, меня тоже нету. Ну, короче, ищите в поиске, отправляйте на мой счет столько, сколько сможете, чтобы мы помогли Сулу и также помогли другим людям. Себе не оставляем. Все, супер. Супер. Boshlaymiz. Boshlaymiz. Assalomu alaykum, jamoat. Сегодняшний турнир посвящается Адилхону Камалу и Камилю Карате. С нами сидит величайший человек, султан по прозвищу Султан. Султан. Если б я был султан, имел бы трех жен, но меня зовут Хамаридин, у меня одна жена, и я люблю ее. Мадина, привет. Да, привет, Мадина. Hammaga assalomu alaykum. Bo'ydoqlar. Man bugungi kun uchun juda ham xursandman, chunki kecha endi sultonga tinmay бой ber deb yozardik, Parviz aka, бой bering, Oktagon, бой beringlar deb yozib, bir marta kletkaga chiqish orzu edi. Bugun уже kamarga yetib keldik. Denis, Orzular ushalishga qodir, o'rtoqlar. Ko'p juda hate yozyapti menga, ligaga. Не трогай. Nima uchun Adilxon men Kamil Karate BMFga chiqadi? Adilxon, javob bershi. Sababi endi sen o'zingga gapirasan, men o'zimni gapiraman. Misol, boshidan o'tkazganlarini. Keyin yaxshisi, sen meni gapir, men seni gapiray. Давай. Sport, sen aytganingdek, do'stlik, butun dunyoni, butun davlatlarni birlashtirish. Nima uchun Kamil chiqyapti пояс ga? Mana shu oktagon uchun именно kletkani ichida qo'li sindi. Qanaqa azoblar o'tkazganini, qanaqa boshidan nimalar ko'chirganini o'zi biladi. Mana shu oktagon uchun kletkani ichida jag'i sindi. Bir oylab, 1,5 oylab o'sha sim bilan tishida nima deydi, ovqat yeb, mazza qilib go'sht yeyolmaydi, mazza qilib non yeyolmaydi. O'sha narsalarni boshidan kimi bersa, To'ktarmi? Ha, 20 kilo вес mi? Ha, пофиг, tushaman. Adilxonmi? Tushaman. Saturnmi? Tushaman. Taysonmi? Tushaman. To'g'risi, men o'zimni kerak bo'lsa haqli deb bilmasam ham, kamar uchun jangga Kamil haqli deb bilaman. Я то же самое, правильно он говорит, когда я руку сломал, врачи мне сказали: «Ты можешь завершить свою карьеру». Я им просто посмотрел, улыбнулся, сказал: «Все, я понял». Но после перелома я через полгода я уже вышел, дрался. Люди сомневались, врачи сомневались, но я себе никогда не сомневаюсь. Почему у нас с Адилхоном идет бой за БМФ? У многих, честно говоря, жопы горят. Жестко. Да, жестко. Жестко. Но если правильно подумать, он легенда. Да, нет, Он легенда. Вот для меня, потому что мы с ним начали первый, когда мы В Узбекистане пришли. Трэш-ток он начал. Да, Узбекистан. Ну, когда мы в Казахстан впервые, когда в 21 году увидел, мы с ним начали там суету наводить. И с нами, да, и у нас драки были, все думают, что у нас договорной, но у нас был реально недоговорной. Мы с ним, я его ненавидел, он меня также ненавидел, и мы обсирали друг друга не только в камере, и мы в интернете, он мне звонил, я ему звонил, я ему говорю: «Если я тебя поймаю, так сделаю». И вот так же мы очень часто ругались, и даже Сула говорит, чтобы Адилхон ко мне близко не подходил. Всегда мы как только видимся, у нас аллергия появляется, дан, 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 дан. И однажды в Казахстане я в машине еду, он мне, короче, развивает машину. И, короче, надо бах, там 2000 долларов, что ли, типа, говорит, вы платите. С какого хрена, пусть, говорю, Адилхон платит. Это Kamil я развел. Sula Oktagon ligada shaxsan o'zim yo 11 ta, yo 12 ta jang o'tkazdim. 11 yo 12. Даже UFCda 4 ta, 5 ta jangdan keyin, 2 ta, 3 ta jangdan keyin ham kamarga chiqqanlar bor edi. Birinchi marta pretendent bo'lyapman. Qolganlarni ko'ti yonishi shart emas. Честно, u 2-3 marta chiqib, Единственный, yo кто o'ziga заслуживает. Qulay raqib bilan chiqib, misol, man necha marta Kamil bilan ikki marta urushdim. Hozirgi BMFni egasi bilan urushganman. Qolgan соперник lar bilan ham. Man yoki Kamil pretendent bo'lmasa, kim pretendent bo'ladi? U hate lar shu paytgacha ham bo'lgan, bundan keyin ham bo'laveradi, зато biz teparoqda. Кто заслуживает БМФ пояс, это два человека. Адилхон Камолов и Камиль Карате. Bo'ri aytadi, победитель Еркебұланмен chiqsin, nima aytasinglar? Bo'ri? Давай. Kimdir aytadi deyapti. Ha. Yutadigan odam deydi, bu по факту shunaqa bo'ladi. Misol uchun, man g'alaba qozonadigan bo'lsam yo u g'alaba, endi uni nomidan man gapira olmayman, lekin har doim временный пояс da olgan odam bilan главный пояс dagi odam. Man to'g'risi ochiq aytaman, to'g'ri, To'ktar bilan yaxshi munosabatda emasman. Umuman bizda nima internetda bo'lgan На bo'lsa, самом деле. Hammasi реальный. Lekin bitta narsani aytish kerak, u hayotiy jihatdan ham, reklama jihatdan ham, deylik, hurmat jihatdan ham, ko'p jihatdan hozir anchagina balandroqda. Уровень darajasida man tan olaman uni, u bilan jang qilgan odam sifatida. U bilan jang qilish hozir nima deydi, ko'pchilik mediasini ko'tarayotgan deymizmi yoki bir yaxshi проф боец lar uchun ham u bilan jang qilish yaxshigina tramplin. Tan olaman man, to'g'risi, uyalmayman bu narsadan. Bu narsa oktagonda временный пояс i, man xursand bo'lganim, berildi. Bu уже ikkita birinchi, ikkinchi nomer bir biri bilan urushishi kerak. Может, Oktagon 100da юбилейный turnirdadir, может, qaysidir turnirdadir, uni endi по любому Oktagon yechadiku. Lekin manga shunaqa tramplin bo'layotganidan man лично xursandman. Я с Еркебуланом с кайфом подерусь еще раз. Что по поводу веса? Тогда все говорили по поводу твоего недовеса жесткого. В этот раз что ты хочешь? В этот раз хочу набрать, но договориться опять же в таком же весе, где-то если 70-71. Я думаю, он, когда дрался с Марселем, он 70 килограмм сделал. Если он сделает, я с кайфом, я с ним готов подраться. Он такой же человек, как обычный. Две руки, две ноги, он тоже устает, он тоже чувствует. В первом бою, если бы я травму не получил, я бы выиграл бы, уверенно выиграл бы. Да, у него есть пара ударов, над которым надо поработать, и смело я готов выскочить с ним. Bularni jangini jonli efirda ko'rganman. Ochkolar hisobiga bu bo'yi kichkina bo'lsa ham, misol, otilib urib chiqib ketib, seriya otilib urib chiqib ketib, ochkolar hisobiga нормальный, спорный, 60% bunda, 40% unda, уже beshinchi raundgacha borsa, yutib ketardi, misol. Но shunaqa bo'ldi, travma travma bo'lishi bo'lib kerak qoldi. ekan, bo'ldi. U bilan urishsa bo'ladi, Как yutsa говорится, bo'ladi. Нет ничего невозможного, все возможно. Еще просто такие слухи ходят, что Еркебулан уже MMA'da chiqmaydi, кулачка da chiqadi, boksda chiqadi. Agar chiqmasa, nima qilamiz? Не, подождите, у меня вопрос. Если, Оставить. Почему он пояс держит до сих пор? Почему он? Потому что мы после того, как разыграем временный, спросим у него конкретно, ты будешь защищать или ты оставишь? Нам нужен конкретный чемпион. 2 года не защищать свой пояс, я не считаю, что он чемпион. 2 года. В каком месте, даже в любой лиге, нет такой человек, который 2 года не дрался и до сих пор в статусе чемпион БМФ. Bitta narsada, Sultan, Kamil ham, men ham, to'g'ri, bizni chiqishimizga juda katta sabab bo'ldi Oktagon, rahmat, bir birimizga misol yordam berdik. Lekin Oktagonni prezidenti Nuradin bo'lsa, Nuradin kim? To'ktarni menejeri. O'shaning uchun, misol, man negativ bo'lsam, хейтер bo'lsam yoki Oktagonda oddiy muxlisi bo'lsam, yozgan bo'lardim 100%, ya nega bir yildan beri, даже 2 yildan beri защита qilmadi, nega chiqmayapti deb. To'g'ri, endi boshqa turnirlaridan, boshqa nimalardandir yaxshi pul topayotgandir, lekin u пояс ni ushlab o'tiravergan bilan ham manimcha noto'g'ri deb o'ylayman. Oddiy qozog'istonlik UFC jangchisi, biz mazza qilib janglarni ko'ramiz. Shavkat Rahmonov ozgina payt travma bilan sababli, o'sha Ian Garri bilan bo'lgan jangdan keyin, travmasidan keyin reytingdan chiqarib yubordi. Oddiy даже UFClarda bizni, misol uchun, уже bilmayman, 4-5 yildan keyin UFCdan keyingi уже birinchi, ikkinchi o'rinlarda turar Oktagon. Judayam zo'r o'sishda ketyapti. Mana shu Oktagon elementar хорошо narsa. Двигается. U раз, misol uchun, pretendentlar juda ko'p, раз chiqib urishish kerak yoki все, men Не, oktagondan по идее, chiqmayman deb chiqish kerak. Это не Еркебулан должен решать, я остаюсь, я буду. Это Октагон должен сказать. Все, ты не дерешься 2 года, будь добр, освободи пояс, все. Не у него же на руках. Должен быть стопроцентный претендент. И временный чемпион – это уже чемпион. Ты уже после этого можешь сказать, это стопроцентный чемпион. Что думаете по поводу вашего боя? Адильхон думает, что проиграл тогда из-за желтой карточки, из-за того, что хватал сетку, что если бы желтую не дали, то могли бы в его сторону дать решение. Адильхон, так это или в этот раз какой план? Plan avvalambor chiroyli вес qilish, chunki odam birinchi o'rinda sog'lig'iga qaraydi, birinchi o'rinda yaxshi настрой da chiqish kerak. Bundoq man tarixga qaradimda, o'zimni tariximga misol qarasam, поражения larimni hammasi man tayyor bo'lmagan vaziyatda. O'zing juda ko'pini guvohi bo'lgansan. To'ktar bilan ikkinchi jangda ham o'sha восстановление bilan bog'liq и yana ba'zi narsalar bo'lib, хейт lar bo'lib, memlar bo'lib ketdi. O'sha holatda ham chiqdim. Lekin odam 100 foizli уверенный, заряженный kayfiyatda bo'lmasa, bo'lmas ekan. И даже Damir bilan chiqqan jangimda ham face to face endi ehtiyotsizlik oqibatida o'sha ochki kirib ketdi. Telefon qilyapman ligaga, holatini ko'rsatyapman и vrach yo'q degan, qo'ymagan, qora chiqdi uchini. Kamil shilib olganda ozgina joyini tasavvur qil, bir taraf ko'zim ko'rmayapti, ikkinchi ko'zing bilan. Любой odam, misol, videoni ko'rayotganlar ham bitta ko'zini yumsin, bu ko'zini holati qanaqa bo'ladi? И kletkani ichida hamma chiroqlar u Uradi. kletkani ichida bo'ladi, тем более соперник ko'rinmaydi. Eng xunuk jangim o'sha bo'ldi. Yotib olaveryapman. Oyog'iga tarmashyapman, ko'rmayapti ko'zim, to'g'risi. Endi u narsalarni yana aytay desam, yana haligi doktor bilan ikkinchi jangdagidaqa men bo'lib ketardi. Keyin o'ylab qarayapman, odam o'ziga уверен bo'lsa, yaxshi travmalari bo'lmasa, avvalambor jangga chiqish kerak, chunki mag'lub bo'ladigan bo'lsang, mag'lubiyat o'zingniki, g'alaba qozonadigan bo'lsang esa, g'alaba hammaniki. Shunday ekan, endi avvalo katta gapirish boshqa emasu, yaxshi настрой qilamiz. Подписаться qildik. BMF uchun, umuman kamar uchun yetib kelish. O'zbeklarda bitta maqol borda, "General bo'lishni orzu qilmagan askar askar emas", deydi. Nechta MMA jangchilar "Qani menga kamarga бой bersa, qani men yaxshiroq ligadan jang olsam", deydi va biz уже kamarga yetib keldik. Kechqurun uxlayotgan joyimda shu narsani o'ylaymanda, xursandchilikdan yostiqni bir quchoqlab yuboraman borib, "Kamarga yetib keldimmi?" deb. To'g'ri, endi nima natija qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, biz уже pretendent sanalyapmiz, liga уже "Sizlar пояс ga chiqyapsizlar", deydi. Mana buni o'zi avvalo eng katta g'alaba deb o'ylayman. Камиль, а для тебя тоже это как победа, что ты выходишь? И Нет. тот раз, смотри, первый бой не разбираем, второй бой очень-очень хороший, близкий бой. И в конце, прям на последних секундах, как он начал тебя забивать, прям очень-очень было опасно. Скажи, у тебя там сил не хватило? Или в конце поединка что-то уже по травмам, может, какая-то у тебя была? Что было вот в бою? Чем дальше сейчас иду, тем я сильнее становлюсь сейчас. Вот как сейчас Адилхон сказал, я по ошибке дрался, тому проиграл, за что проиграл. То же самое у меня. Команда у меня была плохая, я много двигался, да, вот, не обращал внимания всерьез. Я просто выходил, потому что я 30 лет в спорте. Сейчас, в данный момент, чем я дальше шагаю, тем я становлюсь лучше и лучше. Я это чувствую, потому что в последнее время я с молодыми работаю. Мне вот сейчас 38 лет, со мной спарринг мои партнеры 20, 20, максимум 25 лет. У одного 10-0, 6-0, чемпион лиги, Без чемпионы, разницы. Да. Это, с ними работаю и угрозы никакой не чувствую, потому что я чувствую, что я каждым днем становлюсь лучше и лучше. А то, что было прошлое, это остается прошлое. А у меня, как говорится, у самураев нет цели, есть путь. А вот у меня путь, который нет конца. Я двигаюсь, не останавливаюсь. То, что прошло сзади, остается сзади. То, что я сейчас знаю, что я каждым днем становлюсь лучше, лучше, лучше. То, что было первый бой, второй бой, это остались сзади. Это уже не надо там была ошибка, здесь была. Я могу за сегодняшний день отвечать. Я могу отвечать, что будет вот у меня 27-го. А то, что было 2 года назад, 3 года назад, я даже не помню, что было сегодня утром. Это уже другой Камиль. Да, это уже другой Камиль. Камиль каждым днем растет, Камиль каждым днем становится лучше во всем. Еще болельщики много пишут про 5 раундов. У Камиля есть опыт, 4 раунд urushdi Erkebulanmen. Sen uchun birinchi ret bo'ladi 5 раунд. Вообще залда, спаррингта, qalay функционалка и вообще 5 раундқа болады бой вообще? Bo'lmaydi ma? Bilmadim kuya ya 5 raundga настрой qilib chiqmaslik xato, chunki Kamil bilan ikkinchi jangda bo'ynini bug'ish uchun orqa tarafidan o'tib olganimda juda kuchli harakat qilganman. Bu ham как bo'g'ilayotganday ko'rsatib turib, bitta уже kuch ketdida qo'ldan, ancha muncha kuch ketdi odamdan. Shunday ekan, yaxshi настрой qilib, deylik, o'sha 5 raundni настрой ini qilib chiqish kerak ekan. Agar odam болевой ga уверен bo'lsa yoki o'sha добивание paytida yo стойка da nokautga уверен bo'lsagina kuchni sarflash kerak. А так 5 raundni hisobini olib chiqish kerak. Man har doim har bitta jangimda birinchi raundni deyarli yutqizganman. Birinchi raund orqada qoladi, ikkinchi, uchinchi raund ochilaman. O'ylashimcha, to'rtinchi, beshinchi raundlar yana ham ochilsam kerak deb o'ylayman. Ну, 5 raundlik jang bo'ladi manimcha. Shu odamlar mazza qilib ko'rishiga, bilet sotib olganiga arziydigan. Xullas, o'rtoqlar, Konayevga kelganinglardan afsuslanmaysizlar degan umiddaman. Камиль, хочешь ли ты, чтобы этот бой был 5 раундов? Потому что молодому, который вот еще не пробовал, легче как будто дольше драться. А для тебя это плюс или минус? Последний раз в Таиланде готовился именно под Адилхоном. Со мной работали лучшие борцы из Бразилии. Они подбирали меня тяжелых партнеров 3-4. И у меня каждый раунд были свежие. То есть один со мной 5 минут поработал, следующий. И все работали вот как Адилхон. Вот что он делает, как он делает, мы полностью изучали. И как тренер сказал, ты очень хорошо дышишь, самочувствие отличное. Есть ошибки, над которыми работают. И мы вот эти ошибки каждым днем работали. Но я не буду скрывать, Адилхона невозможно, я раньше говорил и сейчас говорю, невозможно его нокаутировать. Есть пояс, есть Он пояс. Хорошо держит Вообще. Удар. Его битый, как будто ему дай, он Да, встанет и пойдет он как резинка, Он знаешь, резинка, да, да, резинка. вообще. Это я признаю, Да, это факт, я факт, признаю, есть факт. пояс, есть пояс. Поэтому у меня не будет, я не буду стараться нокаутировать. У меня настрой на 5 раундов и в борьбе, и в стойке. Adilxon, nima uchun seni сложно вырубить вообще? U с детства sonday narsa, потому что какие qattiq удары пропускал. И даже kichkina нокдаун bo'lgani yo'q. Постоянно сразу turib berasan или сразу kurashga nima Даже uchun? Эркаблан меня когда бил, я улетал. А Эркаблан его бил, он просто стоит еще говорит, вот так делает, или голову вот так делает, Qalay bu? Или вот так делает. Bu gen nima, bu nima uchun? Uni sabablari avvalo nima deyishim mumkin, kichkinagina toshga ham, deylik, bu narsani tosh deb hisoblaylik, oddiy normal ketayotgan odam bunga ham turtinib yiqilishi mumkin. 3 kilo yoki kichkinagina удар ga ham odam yiqilishi mumkin. Avvalo Allohdan so'rab chiroyli chiqiladi, ota onani duosi, yaqinlar duosi asraydi. Keyingi o'rinda man как boksyor и kikboksyorlarga o'xshab удар ga o'zimni мощный tutib bermayman, menda стойка zo'r emas. Man ko'raman, boksyor, kikboksyorlarda и Tailanddagilarda основной стойка da плотный turadi, удар ni o'ziga qabul qilaveradida, мощный o'tkazib yuboradi, yiqiladi. Yo'q, u raqib zarba beryaptimi senga, sal qochish kerak, orqaga yoki yonga qochish kerak. Bunda qanaqa удар chiqyaptiyu, bu kelayotganda sal qochyapti, удар yo'q, unchalik his qilmayapti. Raqib hujum qilayotganini bilib odam sal o'zini asrashi kerak. Asosiy sababi man shu deb o'ylayman. Еще твои вертушки, которые в первом бою прям в чуть-чуть ниже, ну прям в голову попали, он просто встал, потом по корпусу несколько раз. Ну, вообще. Свет o'chgan, ishoninglar. Yo, aytib beray, bu bilan birinchi бой da, короче, boryapman, проход ga kiraman deyapman, bitta, короче, g'ing etdi, mana shu yerga точный tegdi. Karatistlar удар i, oyoqdagi удар i серьезный bo'ladi, chunki ko'ramiz, oddiy Nokautga mashqlarda ham и ko'rgazmali chiqishlarda ham нормальный taxtalarni qars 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 sindiradiku, o'shanaqa qarsillagan удар tegdi. Keyin manda videosi bor, keyin tashlab beraman. Раздевалка da hamma narsa o'tib bo'lgan, mikrofonda gapirganman, hammaga rahmat deganman, u bu men yutdimmi deb so'rayapmanda yonimdagilardan, men yutdimmi, A'zam, men yutdimmi, nima bo'ldi, qanaqa bo'ldi, ichim g'ash deyapmanda. Lekin Xudoni qudrati bilan u zarbadan keyin o'rnimdan turganman, kurashganman, mikrofonda gapirganman, o'zimni oyog'im bilan chiqib ketganman. O'sha narsani eslasam, Xudoyim qudrati cheksiz ekan degan narsa haliyam ichimdan o'tadi, to'g'ri. Вот эти вертушки на очки. Dahshat tekkan lekin. Посмотрите, вот последний бой, когда с Сатурном дрался, не знаю, видели, не видели, он от моих ног три раза чуть нокаут не упал. Он еле стоял на ногах, прям четко, потому что я готовился под Адилхоном, сантиметры играли роль. Да. Выше, тот выше, Выше, да. да. Вот это я не смог контролироваться, ну, сосредоточиться. Но я пытался, но это четко попадал, и Сатурн это почувствовал, он был в нокдауне. Я видел, я с ним дрался. Хороший, плотный, вот я ногами чувствовал, как я попал. И он меня искал в бою вот так, Сатурн. Ну, ошибки были, потому что за один день Адилхон травмировался, за один день человек вышел. Ну, он, конечно, мои бои смотрел, он знает немножко про меня, но я-то не смотрел его бои, поэтому ноги до сих пор опасные. У меня ноги автоматом, я его не тренирую. Я сейчас в последнее время тренирую борьба, защита, а ноги автоматически с детства уже двигаются сами. Короче, 5 раунд bo'lsa kurash и тебе yaxshi, и sanga yaxshi. Или To'g'risini aytaymi, men liga bilan ham tortishganim, hamma bilan tortishyapman. Ikkinchi бой dan keyin ya deyapman, men agar желтый bo'lmaganda yutardim Kamilni 100% deb gapiryapmanda. Lekin shunda бой ni qarayapman, qarasam, bu ko'proq контроль qilgan ekan. Man tan olib gapiraman, u o'sha bo'lgandan keyin, kuch ketgandan keyin bu стойка ga turishga shoshilmaganda, bu контроль qilgan. Endi ko'ramiz, biz internetda o'sha buni zali, Bayonov zali haqiqatda Grappling. Grappling, борьба umuman boshqa darajada. Спарринг партнёр lari даже ertaga главный бой da urushadi, Karim Madrahimov, Joni, стойка si ham avtomat, kurashi ham, Sparing zo'r. Защита lari ham, hammasi zo'r. Buni спарринг партнёр lari zo'r. Man bilmayman, anaqa katta спарринг партнёр lar bilan ishlamayman, travma olib qolishdan, to'g'risi, o'ylanaman, o'zimni tortaman. Основной trenerlar bilan ishlayman. Ну, время покажет. Nima demoqchiman, борьба taraflama Odilxon kuchliroq, Kamilni стойка si kuchli degan narsa noto'g'ri ekan, chunki rekordimiz ham почти bir xil, ikkalamiz ham MMAda urushganmiz, oktagonda urushganmiz. Shunday ekan, oktagondan iltimos qilib qolardimki, hammada bo'lishi mumkinda. Mana Toni Fergyusonda ham bo'ldi, qolganlarda ham bo'ldi. Misol, поражения li vaziyat bo'lib qolsa, hozir yaxshi muomala bo'lyaptiyu. Даже muxlislarga ham, ligaga ham iltimosim, atrofdagilarga ham, sportchi bir marta yutqizdi degani yoki ozgina mana shunaqa holatda, travmada degani bo'ldi, uni tashlab qo'yish kerak degani emas, chunki u nafaqat o'zi uchun, sizlar uchun, yaqinlar uchun, bayroqni ko'taray degan narsa uchun, to'g'risi, jang qilyapti. Iltimos qilib qolgan bo'lardim, ungacha qilingan ishlarda ozgina hurmati bo'lishi kerak deb o'ylayman. Я, конечно, не обращаю внимания на хейтеров, потому что если я кого-то выиграю, они начинают говорить: «Он слабого выиграл». Если я проиграю, скажут: «Вот Камиль старый, ему на пенсию пора». Как будто я к ним домой прихожу, у них хлеб кушаю. Но еще хочу сказать по поводу Адилхона. Честно говоря, месяц назад я его ненавидел. Если я видел, я просто готов был его убить. Ну, время меняется, отношения меняются, каждый человек ошибки совершает. Конечно, и Адилхон ошибается, и также любой человек, и я ошибаюсь. Ну, конечно, у меня последние дни, но то, что мы выходим на бой, это спортивный интерес. А так мы сейчас начали общение, общаемся. Ну, он знает, я знаю, если я ему тоже говорю. Meni uyimga ketamiz intervyudan keyin. Да, я говорю, это бой. Мы должны выйти и показать, кто лучший из нас, кто медиа боец. И то же самое он. Я говорю, мы после того, как завершим бой, я говорю, давай будем дружить. То есть ненависть не будем друг друга проявлять. Поэтому, Адилхон, в последнее время у меня уважение к тебе становится больше и больше. Давай вот этот бой подеремся, и никакой обиды. Если ты выиграл, ты красавчик. Если я выиграл, я красавчик. Но я хочу после боя с тобой дружить и вести, ну, такой, оставить, что мы с тобой вместе начали, и вот 2-3 года мы с тобой дрались, ругались, и что только ты на мой адрес, я на твой адрес, какие плохие слова говорили. Я хочу после боя просто Закопать топор войны. Да, и дружить с тобой. После боя. Дружить, Man да. hozir ham yaxshi gaplashdim. Не, да, дружить до конца идти. Может, возможно, мы в октагоне будем продвигать других бойцов, возможно, будем с лигой работать, но 100%. по-любому мы нужны в любом месте. И в октагоне, и в других лигах. Возможно, мы с тобой откроем Промоутерскую. Промоутерскую компанию, да, будем продвигать бойцов, обучать. Камильхон. Короче, да, в общем, Все, четко, Да. четко, четко. Пусть будет мир.